Ko'pchilik Baxmal desa faqat tog'larni biladi. Lekin Baxmal men uchun bu bir tuyg'u. Mana shu tuyg'uni sizlar bilan she'r qilib bo'lishmoqchiman. Maftunkor beg'ubor bog'i bo'stonim, qo'shig'im seniki senga dostonim, mehnatla topgandir xalqing e'tibor, sevimli diyorim, jonu jahonim, jon Baxmal, janon Baxmal, go'zalsan chunon Baxmal, ta'rifingni bilganlar bo'lsam der mehmon Baxmal. Serviqor dalangbor bug'doylarga kon, barqutdek yashnaydi bahor chog'laring, tog'laring fusunkor, qirlar dilrabo, tovlanar dengizdek g'allazorlaring. Jon Baxmal, janon Baxmal, go'zalsan chunon Baxmal, ta'rifingni bilganlar bo'lsam der mehmon Baxmal. Maftunkor qo'nalg'am, bog'im bahorim, qo'shig'im avjisan sensan dostonim, mehnatla jamoling ochil gulchiroy, Baxmalim bahorim, jonu jahonim, jon Baxmal, janon Baxmal, go'zalsan chunon Baxmal, ta'rifingni bilganlar bo'lsam der mehmon Baxmal. Bu videoni baxmalliklarga va Baxmalga kelmoqchi bo'lgan do'stlaringizga yuborib qo'ying. Biz Baxmal darvozadan kirdik va bundanda qiziqarli kontentlar berib borishda davom etamiz.